Futbolka mandaga yetamikan? Yo'q, undan zaxirada ham bo'ladi hali. O, harakat qilayotgani ham bor mana. Mana ko'rdingizmi? Ko'rdim, ko'rdim. Ko'rdingizmi? Mana nechta kerak? Futbolka mandaga yetamikan? Yo'q, undan zaxirada ham bo'ladi hali. Mana harakatchan spermatozoidlar topildi. Bemorimizda 8 yillik bepushtlik, azospermiya holati, urug' ko'rsatkichlari, spermogramma tahlillari 0 chiqqan. Bemorda ko'rib turibsizlar. Mana shu yerda o'zida 50 dan 100 dan ortiq spermatozoid bor. Ya'ni o'zi aytgandek, futbolka manda tugul, zaxiraga ham yetadi. Mana harakatchan, morfologiyasi zo'r. Inshaalloh, endi ushbu oilada ham jajji chaqaloqdan ovoz yangraydi Eko ICSI orqali. Eko ICSI amaliyotini ham Allohdan so'rab qolamiz yaxshi bo'lishini. Avvalo Alloh, biz sababchimiz xolos. Sizda yoki yaqinlaringizda bepushtlikda og'ir darajalari bormi? Eyakulyatda, ya'ni spermogramma tarkibida urug'lar yo'q chiqyaptimi? Bunda siz tushkunlikka tushmang. Bizga murojaat qiling. Biz sizga sifatli yechim qilishga harakat qilamiz. Quyidagi nomerlar orqali o'z joyingizni band qiling.